Farzand, oila quvonchi, ota-ona orzu umidi. Har bir go'dak bu yorug' dunyoga kelar ekan, unga qarab barchamiz ota-onasi bag'rida yayrab o'ssin. Baxtli, saodatli bo'lsin deymiz. Lekin taqdir taqozosi bilan ularning ayrimlari ota-ona mehridan benasib qoladi. Ko'zlari mungli, qalblari kimtik bu bolajonlarimizning o'z tarixi, qismati, og'riqlari bor. Mitti yurakchasi ulkan orzularga to'la. Hayotda yarim ko'ngil bo'lib yashayotgan bolajonlar uchun qilingan yaxshilik, bir chimdim mehr va ozgina e'tibor ham ularning qalbiga cheksiz quvonch baxsh etadi. Zero, har bir bola e'tibor va mehrdan kuch olib yashaydi. Yurtimizda bunday ko'ngli o'ksik bolalarning hech kimdan kam bo'lmay yashashi, kelgusda vatanimizga sodiq farzand bo'lib ulg'ayishi uchun davlatimiz rahbari tomonidan keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Yangi O'zbekistonning insonparvar siyosati nafaqat mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari, balki butun xalqimizni quvontirdi. Bugun ular davlatimiz himoyasida, e'tiborida. 2021 yil avgust oyiga qadar 16 ta mehribonlik uyi va 4 ta bolalar shaharchasi faoliyat yuritgan bo'lsa, 2022 yil 6 avgust holatiga ko'ra 12 ta mehribonlik uyi, 4 ta bolalar shaharchasi va 2 ta go'daklar uyi faoliyati tugatildi. Bugungi kunda 1982 nafar o'g'il-qizlar oilalarda tarbiyalanmoqda. 125 ta oilaviy bolalar uylari tashkil qilinib, unda 788 nafar bolalar tarbiya olishmoqda. Bir yil avvalgacha bu mehribonlik uyi mehrga mushtoq bo'lgan bolalar bilan to'lgan edi. Prezidentimiz tashabbusi bilan barcha mehribonlik uylari yopilib, oilaviy bolalar uylari yo'lga qo'yilmoqda. Ezgu ishga qo'l urayotgan xalqimiz tufayli bolajonlarimiz shunday katta baxtga musharraf bo'lib, o'z oilalari bag'rida ulg'ayishmoqda. Prezidentimiz qarori bilan yopilgan bu darvozalar ular uchun katta bir baxt darvozalarini ochib berdi. Shu o'rinda bu mehribonlik uylardan mustaqil hayotga qadam qo'ygan bolalar taqdiri bugun qanday kechmoqda? Ko'rsatuvimiz orqali ularning jamiyatdagi o'rni haqida so'z yuritamiz. Bugungi qahramonimiz mehribonlik uyida katta bo'lgan, yarim ko'ngil bilan ulg'aygan otash yurakli zabardast yigit. Prezidentimizning har bir so'zini yuragiga tugib, oldiga ulkan maqsadlar qo'ygan Ruslan, yosh bo'lishiga qaramay, bugun cho'qqilarni ko'zlagan. Farzand bo'lib, ota-ona quchog'ida ulg'aymadi. Aka-uka mehrini tuymadi, oila baxtini bilmadi. Go'dak paytidan ota-onasidan ayrilib, erta yetim qoladi. 17 yil davomida mehribonlik uyida tarbiyalanib ulg'ayadi. Bolalar uydan chiqishi bilan boshini silagan bu vatanga dunyo turguncha xizmat qilishga tayyor qahramonimiz bugungi kunda ikkita katta korxona rahbari. 400 ga yaqin insonni ish bilan ta'minlab, foydali mahsulot va sport buyumlari ishlab chiqaradi. Ruslan amalga oshirilayotgan islohotlarga o'z hissasini qo'shish barobarida O'zbekistonga investitsiya kiritayotgan yosh tadbirkorlardan. Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Rossiyada biz o'zimizni brendimizni hozirda ommaga olib chiqamiz. Atlas firmamız var. Asosan sport brand kiyimini ham chiqaramiz. Ruslan Niyozov Husniddinovich 1999 yilda Buxoroda tug'ilgan. 2000 yilda Navoiy viloyatidagi Mehribonlik uyiga qabul qilingan. 2015-2017 yillar Temurbeklar maktabida o'qigan. Hozirda Atlas firmasi va Avicennes Lab firmasi rahbari, ikki nafar farzandning otasi. Bolaligimda maktabdan tashqari to'garaklarga borishdi. Rasa xohlardim, qiziqardim, borardim. 4 yil musiqa maktabida o'qiganman. Rasm to'garagiga qatnashganman. Raqs to'garagiga qatnashganman. Sport to'garaklariga qatnashganman. Hammasiga o'zimni jalb etganman. Maktabdan keyin to'garaklar bilan jalb etsa, bolan ongi tezroq o'sadi. Bugungi ishlayotgan sohangiz nima doirasida? Bizda Atlas firmamiz bor. Asosan sport brand kiyimini ham chiqaramiz. O'zbekistondagi o'sha hammaga taniqli, nafaqat O'zbekistonda, Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Rossiyada biz o'zimizni brendimizni hozirda ommaga olib chiqayapmiz. O'sha MMA bo'yicha musobaqalariga tikib beraman. Yana har xil musobaqa turnirlariga men shu Atlas firmamizni sport brend kiyimlarimiz bilan ta'minlab berganmiz. Hozirda shaharda 4 ta o'zimizning do'konimiz bor. Hozir yangi liniya qo'shganmiz, maktablarni
o'zini individual sport formasini deysizmi, klassika formasini ham chiqaramiz. Biz yiqilsak, ota-onamiz turishimizga ko'mak berib, yordam berib, motivatsiyalar orqali yana davom etamizda. Siz kimdan, qayerdan yoki nimadan kuch oldingiz? Bolaligimizda hozirdagi sharoitlar bo'lmagan, no unga qaramasdan davlatimiz bizga beretvor bo'lmagan. Nima uchun mana shunaqa maqsadlarga erishgan sababi o'zim bilan o'zim band bo'lganim. To'g'risi inson men ismimni taniganimdan beri mehribonlik uyida o'sganman. Hozirda mehribonlik uylarining sharoiti yaxshilik bor bo'lsa ham, lekin bolaga bir narsa yetishmaydi. Ota-ona e'tibori yetishmaydi. To'g'risi inson men ham yoshligimda rasa xohlardim kimdir meni oila qilib olishiga. Menga ota-ona mehri yetmasdi. Hozirda shunaqa sharoitlar bor ekanki, mana prezidentimiz qaror chiqaribdi, o'sha mehribonlik uyidan bola asra olish mumkin. Shaxsan men o'zim nima uchun vaqtli uylanganman degan savolga hozir javob beraman. 21 yoshimda uylanganman. Nima uchun? Aynan oila xohlaganim uchun 21 yoshimda uylandim. Hozir 23 ga kirganman, ikkita bolam bor. Xudo xolasi 30 ga kirsam 10 ta bola bo'lishini o'zim niyat qilganman. O'sha uchun men tinmay ishlayman. Bugungi kungacha erishganlaringiz, topganlaringiz qay darajada? Topganim bu oila. Nima uchun men harbiy litsey, harbiy bo'yicha ketaman deb oldimga niyat qilgandim. Men shu O'zbekistonimizga, o'zimni o'sib kelgan davlatimga, davlatim meni e'tiborga olgani uchun men ham shu e'tiborimni, men ham o'zimni mehnatimni davlatimga beraman deb harbiy yo'nalishda o'z faoliyatimni olib bormoqchi edim. Boshqa yo'nalish bilan harakat qilishni boshladim. O'sha xalqda ichiga kirib, sportivni brend ishlab chiqarish, keyin bab mahsulotlar, oziqlar, sog'liq bo'yicha oziqlar ishlab chiqarishni boshladik. I hozirda o'zimizning bazamiz, klientura bazamiz bor, xalqqa foydamiz tegyapti. Aytishim o'rinliki, har bitta ish ustida bitta bilimdon odam turish kerak. Buni hamma o'zim qilmadim. Buni aytib o'tay, ustozim bor, menga o'rgatadilar. Ular nafaqat ustozim, u otam, ham akam, ham investorim desam ham bo'ladi. Mana shu ishda ish boshlashingizga sababchi bo'lgan inson. Ustozim, aytib o'tganimdek, men Temurbeklar maktabida ta'lim olganman 3 yil. Shu jarayonda men juda ko'p tajriba reja oshirdim o'zim uchun. U yoqda rejim qanaqa rejimda, qanaqa tuzishni o'rgandim. Vatan sizni ulg'aytirdi. Endi siz javob qaytaryapsiz. Mana shu jamiyatda o'z o'rnini topgan shaxs sifatida nima deya olasiz? Davlatimizdan minnatdorman. Balkim shu kunim shunaqa o'tmaganda men bu darajagacha kelmagan bo'lardim. Taqdirim bunchalik shu yilga olib kelmagan bo'lardi. Men taqdirimdan xursandman. Taqdirim bu mening davlat. Ota-onasi bor, yaqinlari bor, oila baxtini his qilib, lekin uni qadriga yetmay yurgan yoshlarimiz bor-da. Ularga o'zingizning hayot tajribangizdan kelib chiqib, nima degan bo'lardingiz? Ota-onam davrasida o'smagan bo'lsam ham, qanaqadir menda ham tajribam bo'lmaganligini o'zimni farzandlarim tug'ilgandan keyin seza boshladim. Bolaga qanaqa mehr berishni, otani, onani bola uchun qanaqa katta rol o'ynashini men o'zim his etdim. Agarda hozir ota-onasini qadriga yetmagan insonlarga shunaqa degan bo'lardim. Ko'zingizni ochib oling. Ko'zingizni ochib oling, oldingizga o'zingizni bolalaringizni qo'yib ko'ring. O'zingizni bolalaringiz sizga qaytarishini o'ylab ko'ring. Birinchi o'rinda shuni o'ylab ko'rish kerak dunyoda. Bugun maqsadlaringiz qanaqa? Katta kompaniya qilib, o'zim sohamda nafaqat O'zbekiston, dunyo bo'yicha brend Atlas brendimni dunyo bo'yicha olib chiqish. Atlas kompaniyamizda 100dan ortiq ishimiz ishlaydi. Bu kompaniyamizda Avicenna Lab kompaniyamizda bu yoqda 200 tacha inson ish bilan ta'minlangan. Qancha mahsulot chiqarilyapti? Qanchasi eksport qilinyapti? Hozirda eksportni biz rivojlantiryapmiz. 3ta davlat bilan ishlaymiz. Bu Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston. Hozirda yaqinda Qirg'izistonda filialimizni ochdik. O'sha SNG bo'yicha olmoqchimiz birinchi o'rinda. Bitta qo'l faqat kamlik qiladi. Men hozir o'zimni gapirmoqchiman, komandani gapirmoqchiman. Qo'l ostimizdagi komandaga hammasi bog'liq. O'z vazifasini bajarayotganidan hozir hamma ishimiz yaxshi natijalarga erishmoqda. Hozirda yurt boshimiz tomonidan islohotlar amalga oshirilmoqda. Kompaniyamizda 300dan ortiq ishchilar ishlaydi. Men o'ylaymanki, hozirda islohotlarga o'z hissamni qo'shyapman. Hozirda investorlarni jalb qilib, investitsiya kiritmoqdaman. O'zbekistonda Atlas brendi yaratildi. O'sha brend yaratilgandan mana mashi ishxonada ishlayapmiz. Qaysi model chiqyapti? Har doim ish jarayonini o'zi kuzatib yuradi.
Hozirgi kunda mana mashi tikuvchi qizlar hammasi shu tigina bu ikkinchi oilamizdek hisoblanib qolgan. Mashi Atlasda ishlayotganimdan men xursandman. Men bu sexga yaqin ishga kirganman. Mashi mahalla atrofiga kelin bo'lib tushdim. Keyin keldim bu yerga ishga. Meni qabul qilib olishdi. Masterlarimiz ham yaxshi. Bilmaganlarimiz o'rgatishdi. Kelganimda bitta mashinada o'tirardi. Mana hozir xudoga shukr hamma mashinani o'rgatishdi. Bilmaganlarimiz o'rgatishadi. Sexdagi jamoamiz axir inoq. Bir-birimizga yordam beramiz, bilmaganimizni o'rgatamiz. Biz bu sexda ishlayotganimiz juda ham mamnunmiz. Chunki shuncha insonlarni ish bilan ta'minladi. Siz qolgan insonlarni ish bilan ta'minladi. Bu sexda ishlayotganda oilam mamnun, ham yaqin. Birinchi o'rinda oilani farzandlar deb o'ylaganman. Chunki men ko'rmagan mehrni, o'sha bolalarga mehr beradigan maqsadda oilani o'shunaqa tasavvur qilganman. Mag'rurlanib aytishim mumkinki, ularda yaxshi ota bor. Chunki men ularni hech qachon ko'chada qoldirmayman. O'g'lim 1,5 yosh, qizim 6 oylik. Biz hozirda eng baxtli oilalardan biri deb hisoblayman. Do'stlik deganda yaxshi kuningizda ham, yomon kuningizda ham oldingizda bo'lish kerak. Bitta o'rtog'im bor, Doniyor degan. U ham menga o'xshab mehribonlik uyda tarbiya topgan bola. Eng yaqin o'rtog'im o'sha deb o'ylayman, chunki kichkinaligimizdan bitta qoshiqda ovqat yeganmiz, bitta joyda yotganmiz, bitta sharoitda yashaganmiz. Bizda bo'lgan unaqa paytlar maktabda bo'lganda, yirtqichimlarda borganman, yirtqich oyoq kiyimlarda borganman, bolalar kulishgan, u paytlar bo'lgan. Oldimda turgan ta'minotchim, ustozim davlat bo'lgan. Shuning uchun men o'z hissamni davlatga qo'shmoqchi bo'lganim uchun hozirda shu natijalarga erishdim. Hozirda o'z vatanimga o'z hissamni qo'shmoqchiman. U bugun o'ksinmadi. Hatto dardli bolaligini quvonch bilan esladi. Yigitning boshiga tushadi-da, nolish er yigitga yarashmaydi deya suhbatni ko'tarinkilik bilan yakunladi. Og'riqli qismati, qalblarni to'lqinlantiruvchi bolaligi bor. Sinovlari chil berolmagan bu yigitning shu yoshda erishganlari havas qilarli darajada. Ruslanning yarim ko'ngli to'ldi. U bugun yurtimizning eng baxtli oilalar safida farzandlari bilan birga. Qolaversa, jamiyatga kerakli shaxs va kadr ham. Bu kabi qahramonlarimiz kam emas. Keyingi sonlarda ularning ham nurli kelajagi bilan birgalikda tanishamiz.